Ey, kap katta bo'lib yotib olganingni qara, tur. To'g'ri yo'lda yurishni ham bilmaysan ey. Ey, yotaverasan endi shunaqa, tur, yordam ber mana unga. Tur o'g'lim. Erkak kishi qoqilganda o'zi turish kerak. Bunaqa yig'lama, o'g'il bolasan. Hop o'g'lim. Ey, endi shunday yotaverasanmi? Turgiz mana uni, ey. Tursangchi. Ey, tur. Yoshligimda yiqilsam turg'izib qo'yadigan dadam bo'lardi. Ustimdan kulmas edi. Hozir bo'lsa ha, mayli. Qoch, qoch. Dadam yiqilsang o'zing turishni o'rgangin deb o'rgatgan. Yaxshi ish qilmadik-da. Nima deysan endi, bir hazillashdim-da. Ey, to'xta, ey.